assalomu alaykum bugun to'qqizinchi sinf geometriya kursi bo'yicha navbatdagi darsimizni boshlaymiz yangi mavzuyimiz aylana uzunligi mavzusi bu mavzu bilan biz sizlar bilan 6. sinfda ham tanishgan edik keling buni qanday tajriba qilganimizni bir eslab ko'ramiz demak tajribani shunday o'tkazamiz silindrik shakl olamiz mana endi silindrik shakli qalamdon silindrik shaklidagi uni tikuvchilik santimetri yordamida aylana uzunligini o'lchab olamiz yigirma to'rt santimetr diametrini no o'lchaymiz yetti yarim santimetr agar aylana uzunligini diametriga bo'lsak demak bizda har doim aylanamiz juda katta aylana bo'lsa ham juda kichik aylana bo'lsa ham bir xil son hosil bo'ladi bu son matematikada o'zgarmas pi soni deb qabul qilingan demak silindrik shaklimizni aylana qismini eslab o'tamiz demak aylana deganda markazi o' nuqtada bo'lgan o' nuqtadan bir xil uzoqlikda yotuvchi nuqtalar to'plamidan iborat shaklni aylana deb ataymiz aylanamizning radiusi uning markazidan ixtiyoriy nuqtasigacha bo'lgan masofa aylana radiusi deb ataladi aylana markazi orqali o'tuvchi vatar aylananing diametri deyiladi aylana, deyilad. aylana radiusini r harfi bilan diametrini d harfi bilan belgilab olamiz o aylanamizning markazi demak hozirgi tajribamizga ko'ra ixtiyoriy aylana uzunligini uning diametriga nisbati har doim bir xil songa teng bu pi deb qabul qilingan matematikada pi sonimiz uch butun yuzda teng aylana uzunligi esa si, s si, harfi bilan belgilanadi pi ko'paytirilgan diametr ya'ni uch butun yuzdan o'n to'rt ko'paytirilgan aylanamizning diametri orqali hisoblanadi yoki bizga ma'lumki diametrimiz ikki radiusga tengligi uchun ikki pi r formula orqali ham aylana uzunligini hisoblashimiz mumkin bo'ladi davom etamiz teorema aylana uzunligining aylana diametriga nisbati aylana radiusiga bog'liq emas ya'ni ha. har qanday aylana uchun bu nisbat o'zgarmas sondir isbot ikkita ixtiyoriy aylana olamiz birinchi aylanamizning radiusi r er 1 uzunligi s 1 deb belgilab olamiz ikkinchi aylanamizning radiusini er r 2 aylana uzunligini esa s 2 deb olamiz demak isbot qilishimiz kerak s 1 diametrga nisbati s 2 ya'ni ikkinchi aylana uzunligining diametrga nisbatiga tengligini isbotlashimiz kerak bo'ladi keling buni qanday isbotlashni ko'rib chiqamiz birinchi aylanamizga ichki en burchak chizib olamiz en burchagimiz bizni misolimizda o'n burchakdan iborat har bir aylanaga ichki muntazam n burchak chizganimizda bizga ma'lumki uning perimetri n ko'paytirilgan ikki r bir sinus bir gradus bo'lingan n formula orqali hisoblanadi mos ravishda ikkinchi aylanamiz uchun aylanamizga ichki chizilgan n burchak uchun pi tomonlarining uzunligi P2 bilan belgilanadi va n ko'paytirilgan 2 r kvadrat sinus bir gradus bo'lingan n formula bilan topib olamiz demak perimetrlarimiz chizmamizdan ham ko'rinib turibdiki agar n burchagimizning tomonlari juda ko'paygan sari ya'ni cheksizlikka intilgan sari u aylana uzunligiga tenglashib boradi demak perimetr birni s birga perimetr ikkini esa s ikkiga yaqinlashib borgani uchun s bir taqsim p bir taqsim p ikki nisbat s bir taqsim s ikki bo'ladi demak s birning s ikkiga nisbati ikki r birning ikki r ikkiga nisbatiga teng bo'ladi bundan esa s bir bo'lingan ikki r bir barobar s ikki bo'lingan ikki r ikki tenglik tengligimiz kelib chiqadi teoremamiz isbotlandi masala tomoni olti santimetr bo'lgan muntazam uchburchakka tashqi chizilgan aylanani uzunligini toping qani hozirgina teorema bilan tanishdik pi soni bilan tanishib o'tdik masalamizda buni qanday qo'llasak bo'ladi demak masala shartiga ko'ra berilgan teng tomonli uchburchak a b b s va a s tomonlarimiz o'zaro teng olti santimetrga teng biz unga tashqi chizilgan aylananing uzunligini topib olishimiz darkor yechish radius muntazam uchburchakka tashqi chizilgan aylananing radiusini topish uchun r barobar a uch bo'lingan ildiz ostida 3 muntazam uchburchakka tashqi chizilgan aylana formulasidan foydalanib radiusini topamiz r barobar radiusimiz olti santimetrga teng 6 bo'lingan ildiz ostida 3. bu ham ildiz ikki ko'paytirilgan ildiz ostida 3 uch ga teng formulaga ko'ra aylanamizning uzunligi 2 pi r er formula orqali topiladi radiusni r er rni o'rniga qo'yib hisoblasak 2 pi ko'paytirilgan 2 ildiz ostida 3, natija 2 pi ildiz ostida 3 ga teng bo'ladi diqqat savol agar aylana radiusi 3 marta oshsa uning uzunligi qanday o'zgaradi yoki aylana radiusi uch santimetrga oshsachi uning uzunligi qanchaga uzayadi bu savollarni javobini keyingi darsgacha uy vazifada tayyorlab qo'yishingiz darkor bo'ladi uyga vazifa qirq ikkinchi darsdagi avtomobil balonining radiusi yigirma to'rt santimetrga teng u yuz kilometr masofani bosib o'tish uchun g'ildirak necha marta aylanish kerakligini topamiz e'tiboringiz uchun rahmat keyingi darsda ko'rishguncha xayr <tik>